این زوره بو پینه بلوک پینه بلوک تو این یست دمار می مینگی اوکانه هم تیز راق هم کلوی هم صفتلی هم اسیق بولده ده چه اوکور سرزان چه ده این افضلی تامالر چون افضل افضلی تامالر بونه چی که پینه رو سالمز بونه چی ده کپر سر بر ریخ سکر شده سو سو خویلیب دروب که این میتن رزمیرگی سالمز ده که این چخار بوده bitta pena bloki 20 litr suv ketadi. O'zimizda mana yeypandagilarga aytib qo'y, akajonlar ko'p turgan bo'lsalaring. O'lib qolmaslar, yo'qsizlar bari Andijonga keldik mana. Andijonda yo'q deyishmadi mana. Endi misol reklamasiz biznes nolga tengda. Reklama qilish kerak. Buni yashirib, misol uchun bir oy ko'rsatmagan bilan qayga sotadi avval? To'ppa to'g'ri. Oyiga bemalol 10 million so'm O'zbekistonda. Yoshingiz nechida? 17 da. 17 yoshdasiz. 1500 dollar bilan bemalol boshlanishiga yetadi. Kimoglar so'rashadi, shu biznesni boshlasam qanaqa bo'lar ekan, foyda qila olaman. Boshlasa foyda qiladi, boshlamasa qila olmaydi. Boshlamasa qila olmaydi, to'ppa to'g'ri. Chunki misol men ham shu 2.5 ming dollarni yutkazib qo'yasammikin deb boshlamaganimda to'g'risi shu holatda bo'lmasdi. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Rustam Ali. Yana yangi videorolimizni ko'rishtirganimizdan boyita xursandmiz. Demak, do'stlar, biz hozir Andijonga yetib keldik. Andijonda bir blogerimiz bor, 17 yashar. Blogerimiz hozirda yaxshi daxlat qilib, YouTube orqali va o'zini kichkinagina biznesini boshlagan va hozir ushbu biznesi juda katta biznes qilgan. Pena blog sohasi bo'yicha va o'sha pena blogni tayyorlash jarayonlarida nimasini bugun videorolik qilishga harakat qilamiz va albatta stanoklarni ham sotmoqda ekan. Ushbu stanoklarni ham bir necha birga sotyapti va hozirgi kunda qancha daxlat qilyapti. Shu haqida bir chiroyli videorolik qilamiz akajonlar. Kanalga like, podpiska qilsan chiqmasin. Uje yetib qoldik akajonlar. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Rustam Ali yana yangi videorolimizni ko'rishtirganimizdan boyitdan xursandmiz. Demak do'stlar, bugun biz ushbu blogerimizni xonadonlariga keldik va hozir chaqiramiz va ushbu pena bloglarni nimasi va o'zini ijodi haqida ham ozgina suhbat suramiz. Qanda sekin ketdik. Boyaga Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaqinman do'stlar, ushbu blogerimiz bemalol endi o'z haqida bizga aytib beradi, bir o'zingizni nima qilasiz. Assalomu alaykum hammaga yana bir bor. Bizimiz ismimiz Muhammad Sodiq, Vodiy Abzor kanal adminimiz. Ko'pchilik tanisa kerak, tanimaganlar ham bor. Buyman akalarimiz kelibdi, bir hurmat qilib, rahmat. Bizda ishda akamiz bilmaganlar uchun opisiyani va kommentariyada nimalar turibdi. Va xudo xolasa, va hozirda pena blog nima sohasi bo'yicha ijod qilyapsiz. Inshaalloh shu blogerlik va qo'shimcha endi daromad o'zimizni biznesimizni qilib bir ana qilib ko'ryapmiz, o'zimiz sinab ko'ryapmiz. Inshaalloh yomon bo'lmayapti, yaxshi ketyapti. Endi hozircha mana uyda boshladik. Ya'ni joy bo'lmagani uchun endi keyingi yildan alohida joy qilib, alohida sey qilib chiqamiz. Avju uy sharoitidan shunchalik ancha pina bo'lganlar ko'chalarda ham va ichkarilar to'lib ketdi, bog'lar ancha to'libdi. Buni 6 oymi, 4 oymi oldin bunchalik mas'ullikni? Yo'q, o'zi 1.5 oy bo'ldi boshlangani. Yo'q. Bir qaysidir videoda ko'rib qoldim-da. U eski anaqa edi, boshqa joyda video qilgan. Demak, yaxshi aka. Endi bizga endi mana shu qiziqdi aka. Nechi kundan boshladingiz va qancha ozmi o'ylayapti buni sirasorlari, qulayliklari, udobniyliklari. Turizm o'zi Rossiyada stroyka sohasida ishlagan akajonlarim. Rossiyada asnomni eng zo'ri bu pena blok. Pena blokda eng yaxshi tomoni men menga yoqqani ham tezroq, ham qulay, ham sifatli, ham issiq bo'ladi-da. O'shaning uchun.
o'shanga bir qiziqdi. Men ham xudo xolasa, inshaalloh mana shu ro'zalardan keyin nima qilsak bir Qo'qonga bitta nima qilish niyat bor. Shu pena blok bilan shug'ullanish O'zbekiston tumanida xudo xolasa shuna niyatimiz bor. Endi shu xalar haqida bugun nima ustalar ko'rinmaydi ekan? Ustalar yashamagan kun dam olsin-a, ularning ham bir oilasi bor endi. Ha, yaxshi. Ish kunga papal kelyapmiz akajonlarim, lekin hozir chiroyli qilib suhbat qilamiz. Hozir keyin safar ana ish paytiga ham kelsalar juda qizg'in davom etadi ular ham. Qoplab ishlashadi. Demak endi sekin nima qiling endi bularni? Xo'p, bu pena bloklarimiz endi asosan pena blok desak ko'pchilik gipsa blok deyapti. Yo'q, gipsa blok emas. Bali gipsli pena blok aslida. Endi shu obunachilarimiz gipsa blok degan uchun, mayli gipsa blok bo'lsa bo'la qolsa, bizga qanaqa blok bo'lsa ham, shu sotilsa, oddiy sabab foydalansa bo'ldi. Hozircha bu og'ir chunki yangida bu. Yangi qulyapti. Ko'chada ko'rsangiz, masalan, pastlarda buni ochiq havoda, shabada joyda turganlari qurib ketadi. Eng yengili 8 kilogacha tushgan. Hozir buning ichida bir 15-20 kilo suv bor. Suv bo'lgani uchun u yumshoq ham, keyin og'ir ham. Og'ir ham. Quyosh shabadada qurib yengilib ketadi degan. Shunaqa bu uy qurishga arzon bo'ladi. Arzon bo'ladi. Tez bitadi. Qishda 8,5 ming so'mdan, ha, sotyapsiz. 8,5 mingdan donasini sotyapsiz. 60-30-20 nazmiylar. 60ga 30-20. Mana shu 30 tomoni bilan uriladi, tepaga 20 ko'tarilaveradi. Moskvada 62. Moskvada 62. O'zim rasa uy ko'targanda Moskvada. Biz endi mana 60 standart razmer shu bo'lyapti hozir mana. Yukursa arzon tushadi endi afzali tomonlari shunaqa. Afzali tomoni yaxshi. Hammancha tez bu kilega urilyapti mana. Ha, kafelni kilega urilyapti. Kafelni kilega urilaveradi. O'zi bir qobini o'zidan ancha kvadrat urib. 15 ming bo'lyapti bir qop yon. Hozir uni bular hammasi zakaz. Zakazga bu hammasi. Hammasi zakaz. Hozir Qashqadaryodan kelib olib ketishadiganlar bor. 2 ming tepasida Qashqadaryo 2400 ta. Sirdaryoga 2600 ta. Mana bir joyga 1000 ta shunaqa bo'lib zakaz qilinyapti. Yomon emas, endi sifatlariga e'tibor beryapmiz. Hozir mana yunuk bo'lishi mumkin hozir, lekin qurgandan keyin opa olib ketadi. Yangi paytida shunaqa bir odamni ko'ziga yomon ko'rinadigan yunuk bo'la. Ya, u hozir ham o'sha mana pastlarni ko'rsanglar chiroyli rasa turibdi. Chiroyli, ideal. Keyin bu latokchalar ham, ha, bu latok latokda yaxshi. O'zimiz ideyamiz emas, bu avval Rossiyada aniqlangan. Prosta biz buni qanaqa yasashganini bilmardik, o'zimizcha yasab ko'rdik, shunaqa chiqdi. Razmerlar shu razmerda bo'ladi. Keyin bari Apple'ga qo'yib yurmaydi, ko'rgan odam. Yo, shu. Doktorlar mashin zo'r qilsalar. Uni ichiga quyib qo'yaveradi. Tashqaridan ko'rgan odam yo'q. Bu endi bu ham 8,5 ming so'm. Bu ham naqd. Bu ham standart 8,5 ming. Bu yerda ancha qop qo'yib qolyapti-ku, arzonroqsizmi? Yo'q, 8,5 ming so'mda sotilyapti. Ha, yaxshi zo'r. Xudo xolasa bu endi stanoylar ham sotilyapti. Ha, stanoylar ham. Stanoylar qanchadan endi? Qana stanoy bo'lyapti? Qanchadan sotilyapti? Stanoylarimiz ham agar bizni voha tomonidan kuzatib turganlar bo'lsa, zakaz qilsanglar, birini to'lab ketamiz. Ya'ni Surxondaryoga bitta zakazimiz bor, Toshkentga bir 2 kun ichida olib kelinglar desa, bu yoqqa olib ketamiz, Samarqandga. Birato olib ketib qolamiz agar zakaz qilsanglar. Narxlari keladigan bo'lsa, narxlari 10 million so'mdan kampirlarga olib borib o'rnatib, o'rgatib, sotishga ham yordam qilamiz. Chunki o'zimiz ham bloger bo'lganimiz uchun bizga shu Samarqand, Surxondaryo, Jizzax tomonlardan zakaz bo'ladi, Qashqadaryo tomonlarga. Endi gohlariga ko'p olgan odamga fura qilib olib boryapmiz. Misol 1000 ta, 500 talarga olib bormaymiz-ku. Shunaqaga bizdan apparat olgan odamga to'g'ri qilib qo'yamiz. Lekin juda ham ko'p zakaz bo'ladi shu tomonda. Bizdan apparat sotib olsanglar, sotishga ham yordam beramiz. Shu afzalli tomonlari bor. Keyin mahsulotlarni uyga yetib boradigan qilib beramiz. Ya'ni bitta telefon bilan mahsulot uyga boradi, u odam faqat ustani ishlatib anaqa sotsa bo'ldi. Endi bu ustani bemalol ustalarga aytsangiz, buni ustalar o'zi sekin uraveradi-da. Bir kunda nechta dona chiqadi, qolplarni ham bir ko'rasiz. Boshlanishiga endi bu seximiz yangi bo'lgani uchun uy sharoitidagi bu. Yangi ustalar boshlanishda to'g'risi birinchi kuni 60 tacha ham qo'yishdi. Keyin 100 ta, hozir 300 ta, 350 ta atroflarga chiqishdi. Hozir qarang-da, ustalarga nech pulni oylik beryapti, dona bo'yimi qanday? Ha, donasiga 1000 so'mdan beryapmiz. Bir kunda 300 ta qo'yishsa, har bittasiga 100 mingdan. Ya'ni oyiga 2,5 3 million. 3 ta odamga. Ha, ular izdelni ishlaydi. Donasiga 1000 so'm. Donasi deb bo'lsa, chunki ular ham harakat qiladi, ko'proq topaman deb. Agar sizda hozir bitta kamera qolipi bilan berasiz buni.
Ha bu 3'te kalıp ben veririz. Ha 3'te kalıp. 3'te kalıp oladı. Kompressor, mikser, bana bunu aralaştırılırken boçkası oladı. Ve pene generatörü oladı. Yani işe tayar halatı oladı başlanışı. Bu buyam, buyam bu kana kadar nima rolü bu? Su, bu, bunu içi de ne kadar? Hemen aralaştırıp tökettir bunu. Ha. Bunu eğer neyse şu katta raksiyen bularken de bacak işte ya şu normal. Şu orta. Hemen yok. Doğrusu 3 yıldan beri hakem hemen aslında hıfı gördü de. Hemen hıfı gördü. Lekin en udobnisi. Yakşar. Yani, ulayı şu böyle yaptı. Katta raksiyen kötü şeyin yok bulan. İyi ha. Turu turu. Bu olsa pakır da alış gerek. Bu olsa pakır da alış gerek. Pakır da olsa bunu sıfat olup olan. Bu. Maşında peynemi çıkarıp bana kadar. Ha bu peyni çıkarıp. Bir hala oylatma lege biz adı Moskova'da biton kuygamızda vibratör de oylatma. Ya bu, ben o ayda pene çıkardı. Kerende de olsa pene çıkamaya ki kuyu varadı. Pene bunu çıkardı, araştırıp durup ki bundan. Bunun ki küyülgenden ki. Bunun ki kandaydır bir... Kandaydır bir vibrasyon, vibrasyon verilmeydi. Ki kuyup oylat halas. Çünkü bu suyu nasıl boyan için. Jöle jöle ki. Lekin her bitti. Nakil yandan keyin. Boşatılı yandan keyin. Yağlap oyladı. Yoğlanadı. Atrabotta yoğlanadı. Şimdi hemen oraya gitti boratta ki gün yapışık olmayıdı. Yapışık olmayıdı. O zaman hemen ısımlarını baktırıp. Bu ne işte böyle yaptı şimdi? 3'te kalıp mı? 3'te kalıp birken. Hadi ben 5'te koyayım çünkü köprü çıkarış maksattı. O zaman işte 3'te boladı. Eğer aburotu yakışık olup olsa biz yine kalbarda yetkiz verir oranız. Kalbı yetkiz verir oranız. Şimdi bu teknikayı sağlayayım. Bu sağlayayım bir padromda düşünürseniz. Bu özümüzde adı skoç balonundan yasarken cüneyim skoçdan arsa. Prapar. Özümüzde skoç balonundan kılıp bana bunun için peynanı solamız. Bunun için de kapresörle bir reaksiye girişadı. Su, su kuyulup durup. Keyin metten razmerge solamızda keyin çıkarmadı. Peynir çıkarmadı. Şu asasiyiz şu. Şu kalas. Sizde kays kays teknike bille bille birlerdi. Kays kays. Mana şu birlerdi. Bu birlerdi. Kompresör birlerdi. Kompresör birlerdi. Mikser birlerdi. Mikser. Bir üçte kol. Mana şu nasıl birlerdi. Üçte kolu birlerdi. Yangi yangi bo'ladi hammasi. Mikseri mana bu. Zinacı svet bo'lish kerak ekan da. Ha ha iyi albatta. 250 voltda bemalol. 220 volt bo'lsa bo'ldi. 220 volt bo'lsa bo'ldi. Tuzuk. Su. Su. Asosiy suvlar ham turishi kerak. Chunki bitta pena bloki 20 litr suv ketadi. Bitta pena bloki 20 litr suv. Endi buni dokument nimalari qanday bo'ladi? Dokument shu prezidentimiz ham yo'q. Endi men o'zim yosh tadbirkor bo'lganim uchun unaqa nima deydi? Dokument qilmaymi, unaqa narsalar yo'q. Shu boshladik. Dokumentni o'tkazib oladi, ya'ni yagona dashaga. Hatto MTC 300-400 mingga dokument qoladi. Oyiga arzimagan pulni berib-berib. 180 ming shart. Juda arzimagan pul bo'ladi bizga. Bari o'tkazib olgan yaxshi. Endi dokument bo'lsa, lekin как будто kinishga ham ketsa kerak, ha, masalan. To'g'ri. Dokument bo'lsa yaxshi. Boshlanishiga ja dokument ham shart emas, chunki keyin rivojlantirib olgandan keyin dokument qolaveradi. Bo'lsa bo'laveradi. Chunki bu narsani anaqa joyi yo'q, u nima deydi? Bunaqa bir oyga shovqin yo'q. Oddiy uy sharoitidagi biznesda, biz uy sharoitida qilamiz. Masalan, uchun onam ovqat qilsa, dadam shularga qaraydimi, o'zim bloger bo'lgan uchun ko'chadami? Keyin o'zimizni Qur'on kitoblarini sotamiz shu do'konlardan. O'zbekiston bo'ylab Qur'on kitob dastavkalarimiz bor-da. Magazin ham bor-da. Magazin bor. Xudo xolasa undan keyin video shuna qilamiz biz. Demak, kompressorlar do'stlar va 3ta komplektda qolib, 3ta qolib zinachni nechta bo'ladi dona chiqadi shunda? 18ta blok chiqaveradi. 18ta blok chiqaveradi. Bemalol nima qilsak, buni borib endi misol uchun qiziqqanlar, qiziqib, men ham qiziqib keldim to'g'risi. O'zimizni mana yeypandagilarga aytib qo'yay, akajonlar ko'p turgan bo'lsalaring. O'lib qolmasdan yozsalar bor, Andijonga keldik mana. Andijonda yo'q deyishmadi mana. O'zimizga nima qilsak, hamma o'zini olib qochaverdi, to'g'risi. Ha, bu ko'pchilik qilgan ishini yashirish, nima deydi, ko'payib ketmasin deydi-da, yo'q, karvon ko'p rizqi. Ha, internetda ham qilaman deganlarga ko'p, bilmay ko'pchilik yashirib nima qilaveradi. Demak, sizdan oldim qolplarni. Siz yetkazib, olib berish xizmatlari bilan borib o'rnatib, uni bir komplekt, bir kuyishi chiqarishlarigacha qilib. Bu narsalar bir erishim bo'yicha bir Qo'qondanmi olib kelinadi degan savolmi? O'sha shularni ham bir ayting misol uchun. Qo'qondan keladi. Hozir misol bizga bu narsa hozirda 300 so'm atrofida kelib tushyapti. Bir kilosi uyiga dastlabki kelish bilan. Kecha tushirdik buni 10 tonna. Xazinachi bu bizda Qo'qonda bo'ladigan bo'lsa, yanada arzonroq bo'ladi. 150 yo'lsam borsa unga 300 boradi-da, patolar borsa. Lekin 300 oshib ketmaydi. Lekin o'g'a tomonlarda qimmat ekan. 400 gacha ketib qolar ekan. Ha, yaxshi.
Endi misol uchun bu, buni 300 so'mdan olinsa, buni misol uchun bitta mana shu bir qop necha kilo chiqadi? Bu hozir 35 kilo. 35 kilo. 35 kilodan nechta nima chiqadi? 2.5 ta, 3 ta chiqyapti-da. 3 ta, 2.5 ta chiqadi. 2.5 ta, 3 ta chiqyapti. Gips zo'r bo'lsa, 35 kilodan ham 3 ta oshib ketadi. Har birta pena blokka 12 kilodan mo'ljallab qo'yish kerak-da. 12 kilo. Her bitti benim olarak 12 kilodan gips getirdim. Mesela sadece şimdi aylık 1.5 ay oldu değil mi? Başlayın. 1.5 ay 2 ay. 1.5 ayda şu az 1 ayda kaçı dağıt geçirdiniz? Yok, o dağıt ömümde acelatkenim yok. Topkan pulumu abrut ikili zor yaptı. Çünkü ben biliyorum pulu çıkar var için gelemezse, ben hazır misal ayı boşan işe hazır 5 mil, 6 mil de kuştu da ayı. Ben de bunu 10 mil de götürüş gereği. 10 mil de olsa, sadece için bitta pena bo'ladi 2 ming foyda qoladi. 10 mingta bo'lsa 20 million bo'ladimi? Shunaqa bo'ladi. Uni endi sotish ham bor desiz, ammo bizda sotish ham problem bo'lmayapti. Inshaalloh yaxshi. Misol premiyani bu bor, misol endi. Bori yana 10 million foyda bor. 10 million foyda bor, rasxodlardan tashqari. Rasxodlardan tashqari 10 million foyda bor. Mehnati ham bor. Yaxshi. Oyiga bemalol 10 million so'm O'zbekistonda. Yoshingiz nechchi? 17 da. 17 yoshdasiz. Mana do'stlar, bizim yurt biz ekanda 26 ekirdik ekanlar. Mana keldik mana. Xudo xolasa o'zi endi o'rgatasiz, xudo xolasa nima qilib o'rnatib berasiz. Narxini aytmadingiz ekan bularni. Pena bo'ladimi? Yo, pena bo'ladi emas, istonok apparatlari. Ha, 10 million so'm. 10 million so'm. Dollarda kelishmiz 1000 dollar ekan. 1000 dollarga olib o'rnatib beramiz. 1000 dollarga olib buni. Bir qaysidir akamizni kanallarida ko'rib qoldim. Mashinaga chiqarib qo'yamiz, nomingizni chiqib qoldi. Mana shu yerda ko'rasiz. Mana shu kanalda siz chiqdingiz. O'zingiz qancha bir 2000 dollardan oshiqqan boshlagansiz ekan? Ha, 2000 2.5 dollargacha boradi. 2.5 dollar bilan boshlashdi. Endi u daxotam to'g'risi asha YouTube orqali bo'lyapti-da. Inshaalloh mana o'tkazib boshlaganman 2019 o'tkazganman. 1.5 yil bo'ldi blogerlik boshlaganimga. Shu orqali kelib-kelib YouTube'ga kirib keldi. YouTube'dan keyin shu biznesga, endi bundan keyin ham maqsadda katta endi katta ishlar qilmoqchimiz. Shu 2.5 ming bilan boshladim. Bu ishni mana shu pena bo'lib 2.5 ming dollar bilan boshladim. Lekin mana o'zingiz buni boshlaganda qiyinchilik bo'lganmi yoki kimdir o'rgatdimi sizga mana bu narsani? Yo'q, bizda qiyinchilik bo'lmadi, chunki meni tutgan akam bor, o'zim radon akam ham desam bo'laveradi. Juda yaqinmiz. Shu akam 3 yil oldin boshlagan. 3 yildan beri qiladi. Hozir ham qilmay turibdi. Ya'ni men boshladim, menga qilib berdi. Endi men rivojlantiryapman. O'zi ham boshqa ish bilan band hozir. Bemor aka, buni hozir ochmoqchi bo'lgan akalarimiz qiynaladi-da, to'g'risi. Yo'q, qiynalmaydi, biz yordam beramiz. Yo'q, misol uchun ochadigan o'sha siz endi misol uchun 2000 dollar sarflagansiz-da, hozir agar 1000 dollarga olib ketadigan bo'lsam-da men, 10 million so'mga olib ketadigan bo'lsam, buni borib o'rgatib, chiroyli qilib berasiz, keyin men ana keyin davom etkizaman. Yana bir hech bo'lmasa 500 dollar mahsulotiga ham pul kerak. Mahsulotiga ham pul kerak. 15 million so'm bilan 1500 dollar bilan bemalol boshlanishiga yetadi. Iloji bo'lsa qancha ko'p pul bo'lsa yaxshi. Qancha misol qoliblar ko'paytirib, endi bu boshlanishiga 1 oy, 2 oy ustalar ham misol shogird bo'lib, ularni ham o'rgatib, kuyish va boshlan va bir materialdan amalga o'xshashi bor buni. Boshlanishida to'g'risi nima qo'yib qoldi? Bir ham chiqib qoldi. Ya'ni salat qo'yishga qiyin bo'ladi, misol suvni ko'p qo'yib yuboradi. Suvni. Yo bo'lmasa o'shalar sizlar berasizlarmi? Axir mana bitta litrga mana shuncha. Bunga munchadi-da. Hammasini borib o'rgatamiz ular. Ularda problem emas. Bunaqa latokcha ishlab chiqaradigan nimasigacha o'rgatasizlar. Shunaqa kampilik ham bo'ladi ichida. Uniyam yo'q, bo'lmaydi, lekin qo'shib bering deganlarga qo'shib beramiz. Ha, u qanday bo'ladi? Uni narxlarini hozir hisob kitob qilganim yo'q lekin. Chunki faqat o'zimizga qilib qildik buni. Avval buni sinaylik. Agar zo'r chiqib qolsa, buni ham sotuvga chiqaramiz. Lekin menga qilib bering deganlar bo'lsa, shuni narxini hisob kitob qilamiz. Bizga qancha list keldi, qanaqa rasmlar bo'ldi. Hisoblab qo'shib xabar beraveramiz. Xabar, problema joyi yo'q. Ha, bo'ldi. Zinachi mana do'stlar, latok. Hop, menimcha shu sizda bor menimcha hozir latok-a. Aha. Sizda bor, chunki men ham o'zimizda yeyapman, o'sha yeyapmanman. Ko'p chiqyapman hammada mana blokda, mana latok yo'qda. Latok yo'q, hozircha shu tomonlardan ishlab yurishgan ekan biz shu latokni sotadigan sona deb. Mana bizdan olaverasizlar u, mana blok chiqaradigan akalarimiz. Bemalol. Hozir 3-4 so'mda tavob kelsalaring, o'rgatib ham qo'yasiz. Demak, yaxshi mana. Yaxshi, zo'r akam. Havas ketdi akajon.
Ana dostlar o içkilerde ancha bosib tashabsizda, ha? Mana sekin bosaray, endi buni qursa, to'g'risi bir 25 oyda oxirlariga Qashqadaryoga olib ketamiz-da. Musa sohibda yuklab berish xizmatlari bilan ham sizlarga ovora. Sizlar yuklab berishadi ham. Alohida bolalar ham bor sizlarga. Ular yuklab bersa, borib tushirib oladi endi akamiz. Hozir ancha qancha bormasdi hozir bilan bu. Hozir 7000 atrofida bo'lsa kerak. 7000 ta. Tashqarida bor, bu pastda bor, bu tomonlarda bor. Endi hozir ya'ni 1000 topib ketish kerak, menda sahnadagi bilan ko'cha tomondagini olib ketadi. O'zimizni mahalla tomonidan 1000 ta zakat qilganiga. Olib ketib qolsa, yana qo'yib joyiga qo'yib qo'yaramiz. Bunga endi boshlashiga joy ham kerak endi, ha? Ha, joy to'g'risi joyga rasa qiynaldim-da men. Agar to'g'ri chopib zo'r qilib qo'ysak buni, agardan foydalanamiz dedi-da. Keyin bu yerda joyim so'liq bo'ldi. Bu tomon to'lib qoldi. Ko'chaga ham tashlay ana qo'lmay qoldi. Keyin dedik, agardan keladigan foydaga yana bulo qilamiz dedi-da. Buni tekizadi ko'rgan bo'lsangiz, chopilgan joyni keyin tekizadi. Ikki tomonlarga onam bir narsa ekib qo'ygan. Mana shu agardga endi foydalanamardik. Endi bekar boshqa narsa ekkandan shundan foydalangansiz, asosiy daromad shundan bo'ladi-ku. Xo'jalik uchun mana pomidor chestnok. Qancha misol joy katta bo'lsa, udobstvosi ham shuncha yaxshi bo'ladi. Chunki qancha keng joyda qurilgan blok shunaqa sifatli bo'laveradi. Misol menda 800 ta uchastkam. Ha. 800 ta uchastkam 8 ta desam zo'r bo'ladi. Zo'r bo'ladi. Ammo tana joyda turmas kerak, faqat ochiq. Uma ko'chatda yo'q, bil yekdim ko'chatda. Yomg'ir, qor, hech narsa bo'lmaydi bu. Ha, shipoloqi men ta'sir qildi. Nechta uchta salapanda. Ha, ha. Ya salapan ham qo'ymadingmi bularga? Ha. Yomg'irlarda ham turadi. Turaveradi bu. Ha, chunki o'zi bu blokda naqasi bor, o'tda yonmas, suvda cho'kmas, yomg'ir qorlarga chidamaydi deganda. Endi ko'pchilik to'g'risi aytayaptiki, bu blok uy qursa bo'lmaydi, suvga namiqib erib ketadi. Yo'q, bu rasa buni nimasini qilganmiz aka, bu pena blokda rasa ishlaganman men. Hatto o'sha Moskvada yurgan paytlar shu o'zimizda ham bormakan mana shu pena blok deb yurardim-da. Ko'p akalarimiz, nimalarimiz ham nima qilib so'rayotibdi o'zi. Mana akalarim bemalol bosaverasizlar. Pena blok hozir juda ko'paygan. Shunaqa. Bemalol har bitta, misol uchun har bitta viloyatda bor bu narsa. Shunaqa. Bemalol o'zlar yig'lashib turibdi. Biz Andijonda har bitta iqtisodiy ham o'tketdi. O'sha hozir barahlarda kelyapmiz ham kelagancha. Va biz ham hozir yo'lda daje kelyapmiz Qo'qon, Yepandan Qo'qon kelyapti. Surasa pena blokda. Shunaqa. Pena blok. Lekin hech qaysi hammasi yashiradi. Hammasi nima deydi? Sotyapti. Biz yashirmaymiz. Hozir misol uchun mana 10 ta bloger reklama qilib ketsak kerak endi. O'zimiz blogerlar bilan aloqamiz bo'lgani uchun ularga ham aytdik reklama qilishda. Deyarli hozir internetda ko'p joylarda reklamamiz bor. Endi misol reklamasiz biznes nolga tengda. Reklama qilish kerak. Buni yashirib, misol uchun bir oy ko'rsatmagan bilan qayga sotadi avval? To'g'ri. Misol uchun reklama qilmasdan 10 million so'm topsa, reklama qilib 100 million so'm topsa, o'sha, lekin hammada o'tib kelsin, lekin pulini olsin-da. Shu to'ppa-to'g'ri. Demak, 1100 dollar, 1.5 ming dollar bilan bemalol ishni boshlasa bo'laveradi. Keyin bularga biz o'zimiz Qo'qon-Qo'qon tarafida bo'ladigan bo'lsalar, akajonlar, men sizlarni to'g'ri tushunaman. Bemalol Andijonga ashakamiz bilan nomerlar turibdi. Lo'qqa telefon qilib turib, xudo xolasa bemalol kelib turib, ustanovlarda kelishib shart emas. Men manzil desanglar bo'ldi, olib borib ustanovkasi bilan nima bo'laveradi. 24 soatda olib beraman. 24 soatda olib borib, o'rnatilib, qanaqalar. Keyin bo'laman gips mipslar. Bizdan kelar ekan akalar. O'zimizda yanada arzonga tushadi. Ha, albatta. Nima qilib, bitta komplekt chiroyli qilib o'rgatib, o'rnatib, ham yo'q. Hech qancha nima ham ketmas ekan. Asosiy bachoqmacha bir dona shu nima, shu samgilami svet. Shunaqa svet. Yaxshi, zo'r, ideal ekan. Shu chiroqlar ham o'rnatib, ustakalarimiz kechqurun ham shu yerga olishyapti. Endi misol dona voyvaga nakaniki qilatdi. Qilatdi, to'g'ri. Oylikka qilmaydi yaxshi qilsin, dona voyga qilib chiroyli. Dona voy bo'lsa yaxshi. Endi oylikka bo'lsa, misol nech pul berasiz oylikka ham? Ular ham qilsam bo'ladi deb qoladi. Ha, kun o'tdi, pul o'tdi, ish ham bo'lmasdi. Bir donasiga qiladigan bo'lsangiz, ular ham ko'proq pul topish kerak qiladi, ko'proq oladi, lekin bu yerda biz ham yutamiz, u ham yutadi. Ular ham ikkala tomon ham dobro, yaxshi bo'ladi. Nima bo'lmaydi o'rtada? Yaxshi. Yaxshi, zo'r. Demak, xudo xolasa endi bir boshqa safar nima, xudo xolasa ro'zalar o'tkazib bo'lsak, biz ham 1-2 so'm pul qilsak, xudo xolasa bir kelamiz. Bilib lavorib o'rnatib o'shanda ishlash jarayonlarini ham bir nima qilamiz inshaalloh. Agar men hozir olib nima qilsam, shu sotolmay qolsam, nima qilsam, bu sotishga ham obligatorni
bo'ldi. Ko'p telefonlar bo'ladi shu o'zimizdan boshqa joylarga. Kelish qolsak, ko'proq olsa, o'zimiz olamiz bo'lmasam, bizdan olgan odamlarga zo'r qilib qo'yamiz. Bo'ldi. Sotishdan problem emas. Boshlaylar, bu boshlasam telefon qilib so'rashadi-da, shu biznesni boshlasam qanaqa bo'lar ekan, foyda qila olaman. Boshlasa foyda qiladi, boshlamasa qila olmaydi. Boshlamasa qila olmaydi, to'ppa. Chunki misol men ham shu 2.5 ming dollarni yutkizib qo'yasammikin deb boshlamaganimda to'g'risi shu holatda bo'lmasdim. Yuraverdim shu boshlasammikin, boshlamasammikin deb. Bunaqa ikkilamchi bo'lmas kerak, dars boshlash kerak. Bo'lsa bo'ldi, bo'lmasa dars bo'ladi-da misol. Yutkizib qo'ysam ham keyin bu safar xatoni takrorlamayman-da. Qilish kerak hamma narsani. Yo, bu uyga ketadigan mahsulotda bu. Ketaveradi bu. Bu hali bu aka bu hozir ham mamaydida, bu hali bu 2-3 yildan keyin bu shunaqangi nima bo'lib ketadi bu narsa. Hozir ko'pchilik misol shiraka bular bu faqatgina devorga-da misol, devorga uyga qo'ymaydi hech kim chunki sovuq. Bu xudo xolasa buni bitta-ikkita qilgan odam, qilgan odamlardan ko'ryapmiz. O'sig'i-sekin qiladi, uy issiq. To'rtta nima yodim issiq deb turadiganlar bo'lib qoladi. O'zi sekin-sekin o'sha bu narsa ham ancha rivojlanib ketadi. Uzi mana hozirlar uzi birinchi pakalini boshlab olgansizlar, uzi sizlarda hozir uzi nima bo'lyapti? Uzi hali yana 2-3 yildan keyin hali yoningizga yaqinlashmasa ham kerak. Xudo xolasa endi. Demak, shu joyda bo'lmasa suhbatimizni yakunlaymiz endi. Demak do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelgusi videolarimizni ko'rishguncha omon bo'linglar. Faqatgina shu bittagina iltimos, chiroyli bitta, mehrli bitta like turib qo'yinglar va kommentariyaga shunday keyingi nimadirlar qiziq bo'lsa akajonlar shuni yozib qo'yinglar. Shu harakat qilamiz akalar, to'p tutib bir video qilishlikka. O'ylaymanki, bugungi video roligimiz ham sizlarga ma'qul bo'ldi. Vlog hisobida qabul qilaverasiz akajonlarim. Mayli aka, sizga endi hammalarga kattakon rahmat tomosha qilganingiz uchun va shu like'lar bilan podachaga qilib qo'yasizlar. Endi blogerga nima motivatsiya beradi? Shu like, comment. Shu lekin sizlardan hech qanaqa pul olmaydi, qo'ymanglar. Hech qanaqa pul olmaydi. Faqatgina bitta bosib qo'ysanglar bo'ldi. O'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmachasi ham bor, shuni bosib, qo'ng'iroqchani bilmasdan bosib qo'ysanglar, har doim akamizning videolari sizlarga borib turadi. Hammaga omad.